Ushbu video davomida nafaqat O'zbekistonga, balkim O'zbekistondan ham boshqa davlatga ketish imkoniga ega bo'lganingizni va faqatgina Turkiyada yoki O'zbekistonda emas, balkim butun dunyoda, asosan Rossiyada ham karantin yengillashtirib tugaganini isboti bo'lishingiz mumkin. Faqatgina ushbu videoni oxirigacha ko'rsangiz bas. Va undan tashqari aziz yurtdoshlar, boshqa vatandoshlarimiz ko'rishi uchun va boshqa vatandoshlarimiz qiynalmasligi uchun sizlardan atiga mehnatim uchun bir dona like so'rab qolaman. Kim uchundir oddiy bir bosishdir, kim uchundir bu katta yaxshilikdir, bir savobdir. Yana kim uchundir bekordan bekorga vidir-vidir qilib o'zini ko'rsatishdir. Aziz vatandoshlar, like bosgan bo'lsangiz, pastdagi obuna tugmasini bosgan bo'lsangiz, kattakon rahmat. Videoni boshlaymiz. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, assalomu alaykum aziz vatandoshlar. Siz ayni onda bilasiz, juda ko'pchilik biladi, ya'ni Maks Madiyev kanaldasiz va sizlar bilan men Muhammadjon Madiyev va yana an'anaga ko'ra o'sha oddiy res chegara ochilishi, charta reslar va dollar haqida qisqacha ma'lumotlar berib o'taman. Albatta, to'plagan, undan-bundan o'rgangan yangiliklarda boshqasini hammasini sizlarga birin-ketin ma'lumotlarda yetkazishga harakat qilaman. Faqatgina shu videoda oxirigacha ko'rishingiz kerak xolos. Albatta, charter reys haqida ham qisqacha gapirib o'taman. Bu haqida so'raganlar menimcha juda ham ko'p. Xudo xolos har birtasiga javob beraman. Aziz vatandoshlar, bitta narsaga to'xtalib o'tishim kerak. Oxirgi paytlari Instagramda juda ham ko'p SMS'lar bo'lib ketgan, ya'niki murojaatlar. Agar siz ham murojaat qiladigan bo'lsangiz, Maks Madiyev deb topib, obuna bo'lgan holatda murojaat qilishingiz mumkin. Ularga qo'ldan kelgancha birin-ketin javob berishga harakat qilyapman. Bilasizlar, endi bu Instagramda ham qandaydir o'chirt bo'ladi. O'sha iloji boricha pastdan tepaga chiqishga harakat qilyapman, ya'ni o'chirt bo'lyapti. Qo'ldan kelgancha yordam berishga harakat qilaman. Va albatta, iltimosim, sizlar uchun bu kanal doim xizmat qilib kelgan va xizmat qiladi. O'shaning uchun pastda podpisatsiya tugmasi bor, qizil. Bosmagan bo'lsangiz bosib, agar sizda bo'lmayotgan bo'lsa, Gmail ochishingiz kerak, Gmail deyiladi. O'shani ochgan holatda obuna bo'lib qo'yishingizni tavsiya qilaman. Sababi kelajakda ham Gmail hammaga kerak bo'ladi. Ya'ni pochta bu. Aziz vatandoshlar, demak, like'ni boshda so'raganman, bosganlar bo'lsa katta rahmat. Bosmaydiganlar uje bu yergacha ming yalinsa ham bosmaydi, o'shaning uchun uje so'rash kerak yo'q. Mavzularga o'tsam ham bo'laveradi, marhamat. Так, birinchisi chegaralar ochilgani haqida xush xabar. Endi bu videoda albatta nom chegaralar ochilgani haqida, chegaralar ochildi deb nomlangan. Ya'niki, xabaringlar bo'lsa, Turkiyani uje Turkiya chegaralarini ochdi. Faqat hozir Turkiya chegaralarini ochdi deb turib O'zbekistondan Turkiyaga yokida Turkiyadan O'zbekistonga ketasiz degan emas. Bu chegarasi ocha davlatlarga chegarasini ochdi yoki chegarasi ocha davlatlarga keta olasiz. Jumladan Qozog'iston bor, adashmayotgan bo'lsam, Turkiya bilan samesni Turkiyadan ketishingiz bo'lgan davlatlardan biri Germaniya, Belarusiya adashmayotgan bo'lsam, xullas bir qancha davlatlar samesni chegaralarini ochdi. Bemalol uje samolyotlar qatnovi boshlandi. Endi bu videoda albatta o'zbekistonliklar ko'ryapti va o'zbekistonliklar uchun ko'proq bu video qiziq bo'lgani uchun O'zbekiston haqida alohida to'xtalishim kerak. Nimaga aynan O'zbekistonga keta olmaymiz yoki O'zbekistonliklar Turkiyaga kela olmaydi? Sababi, aziz vatandoshlar, bilasizlar, bu narsani ko'p aytganman, endi buni eshitganlar bor, eshitmaganlar bor. Chegaralarimiz yopiq va taxminiy rashod bilan va prezidentimizning qaroriga ko'ra, Tashqi ishlar vazirligining tasdiqlaganiga qaraganda, chegaralarimiz 1-iyunnisidan, ya'ni to'g'riroq qilib aytadigan bo'lsam, 30-iyunnisidan ochilishi kerak. Endi xudo xolasa manovi planlar shu ketishda ketyapti. Ochilish albatta bo'ladi, sababi u uzatish, menimcha aytdim-u, juda ham kam holatda bo'ladi. Lekin xudo ko'rsatmasa, mana bu Jovitmi, Covidmi, xullas koronavirus yayilib ketadigan bo'lsa, yana vaqtinchaga to'xtatishi mumkin. Lekin hisob-kitoblarga qaraganda, chegarani vaqtinchaga uje yana to'xtatib tura olmaydi. Sababi aytganimdek, faqatgina insonlar ketib kelishi emas, balki juda ko'p narsaga ta'siri bor. O'sha chegarani bir kun yopilishi ham O'zbekiston davlat uchun juda qimmatga tushadi. Hozir proza chegara yopdi deb ba'zilar xafa bo'lishi ham mumkin, lekin ishoninglar, chegarani yopgani ancha zarar va qimmatga tushadi. Nimaga chegara yopildi? Buni juda yaxshi bilasizlar, iloji boricha o'sha virus yayilmasligi uchun va bilasizlar, yayilsa 5 metr ekonomikamizga zarari bo'ladi va
kamayishlar bo'ladi. O'shaning uchun iloji boricha shu sababdan ushlab turilibdi xolos. Nimaga birinchidan sababi o'sha prezidentimizning qaroriga ko'ra, o'zingizlar bilsanglar kerak, mayda oxirida chiqdi menim. Yo'q, mayda boshida, aprel oxirida chiqdi bu qaror. O'sha 1-iyullargacha chegaralar yopilgani haqida. Endi charter reyslar nima yo'q, oddiy reyslar nima deydiganlar bor. Charter reys bilasizlar, ayni onda O'zbekiston vatandoshlarini karantin zonalariga olib borib va bu O'zbekiston vatandoshlari ichida haqiqatdan ketish kerak bo'lgan vatandoshlarni olib borib O'zbekistonda 14 kun karantinda saqlab, baqib, qarab va uylariga yuboryapti. Ya'ni o'sha uchun xizmat qilyapti. Xolos, charter reysda oddiy reys bilan adashtirib yubormang va charter reys uchun bilet xarid qila olmaysiz. Ya'ni o'zingizdan o'zingiz borib xarid qila olmaysiz. Faqatgina o'sha o'zini bir nima deydi, pog'onalari bor, elchixona sizga zimmat qilish kerak, elchixonaga ro'yxat yolish kerak, sizni chaqirish kerak. Agar o'zingiz biletingiz bo'lmagan holatda sizdan ba'zilari ustiga pul qo'yib olyapti, ba'zilari naqma-naq ishlayapti. Xulosa bilmadim bu narsa haqida. Detalni bir narsa deya olmayman. Ya'ni shu holatlarda charter reys orqali ketishingiz mumkin va shu narsani eslatib o'taman, charter reysda hamma ham keta olmaydi. Sababi katta qilib yozib qo'ygan. Ya'ni charter reys o'zi kimlarga xizmat qiladi? Albatta hamma o'zbek vatandoshlarimizga, lekin rosmona ketish kerak bo'lgan vatandoshlarimizga. Shaxsan men masalan hozir ro'yxatdan o'tsam, boshqa qilsam men olmaydi va bu haqiqatan odilona qaror bo'ladi. Sababi men soppa sog'lomman, ishlamayotgan bo'lishi mumkin, sharoitim og'ir bo'lishi mumkin. Bu endi masalan kimdir aybi emas. Ya'ni kimdandir ayb istamash kerak, chunki Turkiyaga o'zimni xohishim bilan kelganman. Turkiyaga meni hech kim yubormagan. Agar ishlolasam yoki ishlolmasam, o'lib bo'lsam, boshqa bo'lsam, bu o'zimni shaxsiy qarorimga ko'ra bo'ladi. O'shaning uchun nima deydi, kimdandir ayb istamayman. Lekin bilasizlar, O'zbekiston davlati xuddi boshqa davlatlarga o'xshab o'zbek vatandoshlari uchun xizmat qiladi. O'shaning uchun majbur bo'lib qolgan vatandoshlarimizni olib ketadi. Va bilsanglar kerak, homilador ayollar juda ham ko'p chet ellarda. Bu orada Rossiyada ham karantinlar yengillashtirildi. Agar e'tibor bergan bo'lsanglar yoki yangiliklarni ko'rayotgan bo'lsanglar, Rossiyalar ham sekin-sekin chegarasini ochadi. Kimdir aytdi, yana 1 yil yopvordi yoki boshqa. Unaqa narsa yo'q ekan. U 1 yilga yopish u Rossiyaga ham to'g'ri kelmaydi, bu narsa ekonomikasiga va ko'pchilikni qiziqtirgan. Yaxshi eshitinglar shuni. Iloji bo'lsa, bu videoni podlitsiya qismidan boshqa vatandoshlarimizga ham Telegramdan, WhatsAppdan gruppalarga ham ochishinglar mumkin. Ko'pchilik shunaqa gap chiqarishib yuboribdi. Bilasizlar, gruppalar paydo bo'lib ketibdi. Turkiyada ham bor, Moskvada ham chiqqan bunaqa gruppalar 20-20, xullas, shaharining nomi 20-20 va har xil kimdir to'g'ri ma'lumot tashayapti, kimdir esa vabshe qarsha qilib tashayapti. Ya'ni o'sha yerdagi ma'lumotlardan biri ko'zim tushib qoldi. O'zbekistonga ketgandan keyin O'zbekiston 1 yil hech kim o'sha ketgan, ayniqsa o'sha chet eldan kelgan vatandoshlarni hech qayerga jo'natmaydi ekan. Xullas, shunga o'xshash. Kimdir 1 yil deyapti, kimdir yarim yil, kimdir yana shunaqa ma'lumotlar ko'payib ketgan. Aziz vatandoshlar, hech qanaqa bunaqa majinni ketdi ma'lumotlarga ishonib yurmang. Bunday qonun chiqmadi va chiqmaydi. Ya'ni O'zbekiston siz ushlab 1 yil davomida, ya'ni unaqa narsa yo'q. Turkiyadan kelsangiz, Turkiya sizni kirgizmaydi. Yo'q. Min dokumentingiz bo'lsin, bo'lmasin, unaqa qonun chiqqani yo'q. Как положено ishlaydi. Mana Turkiya ham уже sekin-sekin aeroportlari ochilgan. Ba'zi bir davlatlarga ketilyapti. O'sha bu oyda o'zida juda ko'p davlatlarni ko'rdim, lekin O'zbekiston yo'q, Qozog'iston boromi. Va yanagi oydan Turkiya havo yo'llari ham o'sha O'zbekistonga qatnash haqida nima deydi, anaqasini ko'rdim informatsiyasini, ya'ni O'zbekistonga iyullardan qatnaydi. Ya'ni shu narsadan olib qarasangiz mumkinki, xudo xolasi ochiladi. Sababi aytganimdek, bu ochilishi oldindan plan qilinadi va oldindan rejalar qilinadi. U o'zidan o'zi kelib turib tap uzatib yubormaydi. O'shaning uchun iloji boricha 1-iyulni kutishiladi. Tavsiya qilaman. Endi charter reyslar keladimi, yana deydiganlar bor. Charter reyslar menimcha kelmaydi boshqa, yoki kelsa ham hali xabari kelmadi. Nimaga? Sababi bilsanglar, 7-gacha charter reys ro'yxati bor edi, haligacha davom etyapti. Hali 7 bo'lgani yo'q. 7dan keyin yana ma'lumot chiqsa chiqadi. Yoki chiqmaydi, chiqsa kerak menimcha 20-chilargacha yana charter reys qatnasa kerak. Undan keyin uje oddiy reysga tayyorgarliklar bo'ladi. Ushalarda ham yaxshi bilishlarda iltimos qilgan bo'lasdim. Agar qo'shimcha yana qanaqadir savollar bo'ladigan bo'lsa, qo'shimcha ma'lumotlar bo'ladigan bo'lsa, bemalol Instagramdan murojaat qilishingiz mumkin. Barjonidir qo'ldan kelgancha yordam beraman va gruppalarda, har xil jiniket gruppalarda menga qarshi SMS'lar ham bo'lyapti. Bu orada meni juda ham yaxshi ko'rishadi bu odamlar. Noto'g'ri informatsiya, boshqa balobatlar deb xuddi o'zlari to'g'ri ma'lumotni beryapti.
Hatto ki eshigining tagiga borsangiz, eshigini tagidan ham chiqishmaydi. Kimligini o'zingizlar juda yaxshi bilasiz. Aziz vatandoshlar, sizlar bilan men Muhammad Jomadiyev va bu kanal faqatgina siz uchun ishlaydi va siz uchun yaratilgan. Kelgusi videolarda ko'rishguncha xayr. Agar qo'shimcha ma'lumot bo'ladigan bo'lsa, yoki fikr bo'ladigan bo'lsa, bemalol kommentariya qismi siz uchun ochiq. Yozishingiz mumkin. Oxirigacha ko'rganlar Alloh rozi bo'lsin. Sizlar uchun yaxshi yangiliklar topishga yana harakat qilaman. Ko'rishguncha xayr. We got to turn it on. Turn it on.